dunyodan ketdilar payg'ambar alayhi salatu vasallamni shunday ummatlarga mehribonlikda mana bir kitoblarda keltiriladi mana ahli islom musulmonlarda ikkita ulug' kunimiz bor qurbon hayit ro'za hayit hayit namozini o'qib janob payg'ambar madina ko'chasiga chiqqanlarida bir yetim bolani ko'rdilar ko'chani chekkasida yerga qarab o'tirib yig'lab o'tirganini ko'rdilar bir to'rt yoshlarga kirgan yigit bolacha boshqalari tuyalarni minib ota onalari qo'llariga har xil shirinliklarni olib berib xursandlik kunida turganda payg'ambarimiz haligi bolani ko'rib oldiga bordilar ey bola nima uchun yig'laysan degadilar payg'ambarimiz mundoq yuzini qaratib boshini ko'tarib ana yatimun ya rasululloh meni otam ham onam ham aka ukam hech kimim yo'q janob payg'ambar bag'rilariga bosib peshonasini silabyoshligimda yetimlikda o'sdim katta bo'lganimda g'ariblikda makkam shahrimni tashlab madinada o'tdim deb bag'rilariga bosib ki sen ota onalik aka ukalik bo'lishlikni xohlaysanmi dedilar xohlayman dedilar man ham shunaqa o'ynashlik xohlayman devudilar rasululloh qo'llaridan ushlab uylariga olib bordilar mana shu men rasululloh seni otang bo'lay mana bu oyisha seni onang bo'lsin ali seni akangu hasan husanlar ukang bo'lsin mana bu fotima seni opang bo'lsin devdilar xursand bo'ldilar bir oz narsa yedirib qornilarini to'ydirgandan keyin yosh yaş bola yosh ekanda aqli kam ey ota goksak, çıkıp, uy, man ham bolalarga o'xshab ko'chaga chiqib o'ynayman dedilar yuring deb qo'llari bilan ushlab rasululloh ko'chaga olib chiqib o'ynatgani olib chiqqanlarida yosh bola shundoq ko'rib ey ota mana bu bolalarni qarang ota onasi borlar tuyalariga mindirib o'g'illarini o'ynatib yuribdi meni otam bo'lganda manga ham tuya mindirardi dedilar rasululloh muborak qo'llarini yerga qo'yib tizzalari bilan yurib madina ko'chasida tuya bo'lib yetim xursand bo'lsin deb yelkalariga mindirib yurdilar shunda yosh bola ekanda atrofdagi bolachalarga qarab nima deydi yo rasululloh deydi bu tuyalarni qarang deydi bularni deydi og'zida jilovi bor ekan mana tuyamni jilovi yo'qku muborak sallalarini peshini olib og'zilaridan o'tkazib yelkalaridan oshirib mana bolam jilov mana jilovni ushlab yuring bolalarga o'xshab goho goho oyog'ini silkitib qo'yardi goho goho jilovni tortib qo'yardi atrofdagi bolalar nima qilib xursand bo'lsa u yetim ham shunday xursand bo'ldi shunda haligi ba'zi bir tuyalarni odati bor avf av deb haligi otlar kishnagandek ovoz beradi shunda u yetim aytdilarki yo rasululloh bularni tuyasini qarang ovoz berib af af deydi nimaga mani tuyam aflamaydi dedilar shunda jabroil amin alayhi vassalom kelib yo habibulloh olloh sizdan rozi bo'ldi yetimni xursand qildingiz alloh subhanahu va taolo amr qildi jiamiki ummatimni gunohini af qilgin deb ikki bor af af deng dedilar rasululloh ikki bor af af deganlarida hazrati jabroil aytdilarki yo muhammad uchinchi afni aytmang al taalo larzaga tushdi uchinchi afni qiyomatga qoldiring uchinchi afni af deganinizda shafoat maqomi sizga beriladi yani ana shuning uchun ul kim yedimdir mening xos ummatimdir deb qancha mashoyihlarimiz o'tishgan shuning uchun azizlar janob payg'ambar aytgan ekanlar kimki bir yetimni ko'rsa unga bir non bermasa ham bir kiygudek narsa bermasa ham shuni yetimligini olloh uchun yetim deb boshini silab ey ollohim bu yetim bandangga o'zingni rahming kelsin deb bir boshini silab qo'ysa dedilar boshida qancha adad sochi bo'lsa shuncha ajr mukofot beradi dedilar ilohim parvardigor mana shu ulug' maskanda turibmiz barchalarimizni rasulullohni xulqlariga ergashib haqiqiy amal qiladigan ummatlardan bo'lishimizga rasulullohning batufayli hurmatlaridan tug'ilgan oilalarni hurmatidan alloh nasibador qilgan bo'lsin